aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoda biz short haqida gaplashamiz odatda aksiyalar oldi sotdi qilinadigan bozorda short atamasiga tez tez duch kelinadi xo'sh short nima degani short bu ma'lum bir kompaniyaga tegishli bo'lgan aksiyalarning kelajakda narxi pasayishiga ishonib o'sha aksiyalarga pul tikishdir sizga hozir bu ta'rif hayratlanarli tuyulishi mumkin xo'sh kelajakda biror bir kompaniya aksiyalarining narxi pasayishidan kim foyda ko'radi ya'ni narxi pasayadigan aksiyalarga pul tikishdan kimga nima naf biz hozir buning qanday ro'y berishini ko'ramiz va aynan mana shu shortdan juda ko'pchilik katta foyda ko'radi va qimmatbaho qog'ozlar bozorida shuningdek banklarda ro'y bergan inqirozda ko'pchilik aynan mana shu short bilan oldi sotdi qiluvchilarni aybdor ham deb topishgan short savdosi o'zi qanday amalga oshadi biz hozir buni oddiy bir misolda o'rganamiz misol tariqasida ibm kompaniyasini olamiz va bu kompaniyaning aksiyalarining narxi yuz dollar deb baholanmoqda demak 100 dollar men birjada bir, bir nechta tahlillar olib bordim va bir qancha aksiyalarning narxlarini kuzatib shunday qarorga kelamanki yaqin kelajakda ibm kompaniyasining aksiyalari 50 dollargacha pasayishi mumkin va men bunga ishonaman demak turli xil holatlar bunga sabab bo'lishi mumkin deylik biror bir kuchli raqobatchi bozorda namoyon bo'lmoqda va o'z o'zidan ibm kompaniyasining aksiyalarini tushishiga bu holat ham sabab bo'lishi mumkin shunday qilib men ibm kompaniyasiga tegishli bo'lgan aksiyalardan biriga short qilmoqchiman bu qanday amalga oshadi mana bu yerda broker bor bizga ma'lumki aksiya oldi sotdi bo'ladigan bozorda ya'ni birjada brokerlar bo'ladi broker bu dalollar degani men brokerga murojaat qilaman mana bu men men brokerga ibm kompaniyasining aksiyalaridan biriga short qilmoqchi ekanligimni aytaman buning uchun men brokerdan ibm kompaniyasiga tegishli bo'lgan bitta aksiyani qarzga olmoqchi ekanligimni yoki ijaraga olmoqchi ekanligimni aytaman bu holat ko'pchilik uchun hayratlanarli bo'lishi mumkin xo'sh broker bu aksiyani qayerdan oladi brokerda bunday aksiyalar juda ham ko'p bo'ladi ya'ni brokerning aynan ibm kompaniyasi aksiyalariga egalik qiladigan mijozlari juda ham ko'p va unda ibm kompaniyasining aksiyalari ham ko'p mana bu ibm kompaniyasiga tegishli bo'lgan aksiyalar mana bu yerda esa bu aksiyalarning haqiqiy egalari tasavvur qilamiz bular ibm kompaniyasida o'zining ulushiga ega bo'lgan aksionerlar va bu aksiyalar mana shu odamlarga tegishli xo'sh bu yerda broker qanday vazifani amalga oshiradi deylik bu aksionerlar o'zining aksiyalarini sotmoqchi bo'lsa albatta broker bilan birga birjaga chiqishadi va aksiyalarni sotuvga qo'yishadi shunda broker bu aksiyalarni sotib beradi yoki xuddi shunday agar bu aksiyalarni uzoq muddatda sotmoqchi bo'lmasa va uni shunchaki ushlab turmoqchi bo'lmasa bu aksionerlar brokerga aksiyalarini ijaraga bermoqchi ekanligini aytadi xuddi hozir aytganimdek men kabi ijaraga olmoqchi bo'lgan odamlarga ijaraga bermoqchi ekanligini aytadi shunday qilib brokerda ibm kompaniyasining aksiyalari juda ham ko'p va u menga albatta ma'lum bir haq evaziga aksiyalardan birini beradi men bu aksiyani ijaraga oldim xo'sh sizda bir savol paydo bo'lishi mumkin deylik bu aksiyalarning haqiqiy egasi aksiyani tez orada sotmoqchi bo'lib qolsachi unda nima bo'ladi unda broker bu aksiyani xohlagan boshqa biror bir odamning aksiyasi bilan almashtirib qo'yaveradi ya'ni deylik mana bu odam o'zining aksiyasini sotmoqchi mana bu uchinchi odam broker uchinchi odamga ikkinchi odamning aksiyasini berib yuboradi va o'z uz, o'zidan endi siz uchinchi odamdan emas balki ikkinchi odamdan aksiya olgan bo'lib qolasiz odatda aksiyalarning ko'rinishi ham bir xil va ularni bir biridan ajratish juda ham qiyin bo'ladi faqat ba'zi hollarda aksiya egalari aniq bo'ladi ya'ni har bir aksiyaga o'zining egasi yozib qo'yilgan bo'ladi va bunday aksiyalarni broker egasining ruxsatisiz boshqa odamga ijaraga bera olmaydi shunday qilib men aksiyani ijaraga oldim endi men nima qilaman endi men bu aksiyani yuz dollarga kimgadir sotib yuboraman ya'ni mana bu aksiya endi mening qo'limda va men bu aksiyani 100 dollarga sotib yubordim endi mening balans hisobotim qanday ko'rinishda bo'ladi keling yozib qo'yamiz demak mana bu yerda aktivlar bu tomonda esa majburiyatlar mening aktivlarim 100 dollarga teng mening majburiyatlarim esa men bitta aksiya qarzdorman bitta IBM ning aksiyasi bor menda endi men kutgan holat ro'y berdi ya'ni bozorda ibm aksiyalari pasaydi endi mening keyingi qiladigan ishim men bu aksiyani yana qayta sotib olaman yana qaytib sotib olaman faqat 50 dollarga 50 dollar to'lab bu aksiyani qaytadan sotib olaman va aksiyani egasiga qaytarib beraman aksiya o'zining o'rniga qaytdi endi mening hech kimdan qarzim yo'q men aksiyani qaytarib berdim va yuz dollardan ellik dollar to'lab aksiyani sotib olib ellik dollarga ega bo'ldim ko'rib turganingizdek men aksiyani qimmatroq narxga sotib uni arzon narxda qaytib sotib oldim va bu yerda ellik dollar pul ishlab topdim xuddi mana shu holat short deyiladi bundan tashqari long savdosi ham bor long savdosida siz aksiyani ijaraga olmaysiz balki sotib olasiz va unda siz aksiyaning narxi ko'tarilishini kutasiz demak longda aksiya arzonga sotib olinar ekan arzon sotib olinadi va qimmatga sotilishi kutiladi ya'ni longda narxlarning ko'tarilishi kutiladi qimmatga sotiladi shortdachi shortda teskarisi shortda, shortda siz boshqa birovning aksiyasini o'zingizga tegishli bo'lmagan aksiyani ijaraga olib qimmatga sotasiz qimmatga sotiladi va arzon sotib olinadi demak short savdosi mana shundan iborat ekan yana bir marta eslatib o'taman short savdosida siz birovning aksiyasini ijaraga olib qimmatroq narxda sotasiz va narxlar pasaygandan so'ng uni qaytib sotib olib aksiyani egasiga qaytarib berasiz va bu orada siz anchagina foyda ko'rasiz mana shu savdo short savdosi deyilar ekan